Yakshanba keldi, biz yana ekranlaringizda hafta dayjesti. Yakshanbadan yakshanbagacha bo'lgan kino olamidagi eng so'nggi yangiliklarni Nargiza Nazarovadan eshiting. Unday bo'lsa biz boshladik. Ko'plab tomoshabinlarni mehrini qozongan Osmondagi bolalar 3 filmining tasvirga olish ishlari yakunlandi. Hozirgi kunda montaj jarayonlari ketmoqda. Ushbu filmning 3-chi qismida qahramonlarning voyaga yetgan davrlari tasvirlanadi. Film ijodkorlari tomoshabinlarni ko'p kuttirmaslikka va'da berishgan. Qo'noq shaharcha. Xo'sh, bu nom sizning farzandingizni sevimli multserialni nomi bo'la oladimi? Savol juda oddiy, ammo javob topish juda ham qiyin. Mana shu kabi savollar badiiy kengash a'zolarini doimo o'ylantiradi. Bu safargi rejissyorimiz Abdulatif Haydarov mana shu savolga javob topa oladimi? Qo'noq shaharcha bolalar uchun Tuhfa yoshlik kinostudiyasi tomonidan animatsion film ishlab chiqarishga start berilishi rejalashtirilmoqda. Abdulatif Haydarovning Qo'noq shaharcha nomli animatsion filmi adabiy ssenariysi va loyihasi badiiy kengash muhokamasida ko'rib chiqildi. Mazkur loyiha Kinematografiya agentligi hamda O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlar agentligi hamkorligida o'tkazilgan Mitti koinot tanlovida g'oliblikni qo'lga kiritgan. Loyiha bolalar uchun ko'p qismli animatsion film bo'lib, undagi barcha qahramonlar g'aroyib xulq-atvoriga ega personajlardir. Yoshlar uchun Yoshlik kinostudiyasi tomonidan Xaos nomli badiiy film suratga olinmoqda. Unda ijtimoiy tarmoqlardan yaxshi niyatda, yaxshi maqsadlarda foydalanishga urg'u berilgan. Hozirgi kunda tasvirga olish ishlari qizg'in davom etmoqda. Backstage'ni biz bilan ko'ring. Birozday sahifasiga ham yetib keldik. Mana shu hafta davomida o'z tavallud ayyomlarini nishonlagan ijodkorlarimizni tabriklash fursati yetib keldi. Bular O'zbekiston davlat mukofoti laureati, kinorejissyor va operator Shuhrat Mahmudov, O'zbekiston xalq artisti Dilorom Karimova, Umid Hamdamov hamda Baxtiyor Fattohovlar. Shuhrat Mahmudov faoliyati davomida 100 dan ortiq filmlarni tasvirga olgan. Ajoyib xayolparast, Salom va Xayrlarda operatorlik qilgan bo'lsa, Birinchi bekat, Aviatsiya hamda Matonat singari hujjatli filmlarni muallifi va rejissyori hisoblanadi. Dilorom Karimova 9 fevralda tavallud topgan. Tomoshabinlar aktrisani Opa singillar seriali, Novda, Parizot hamda Ilhaq kabi filmlardan yaxshi tanishadi. 6 fevral kuni yana bir iste'dod sohibi, rejissyor hamda ssenariynavis 2 karra Oltin Humo milliy mukofoti sovrindori Umid Hamdamov tavallud topgan. Ijodkor tomoshabinlarga onaginam orzusi, Shunqorlar, Issiq non va Rangsiz tushlar filmlari orqali tanish. 7 fevral sanasi Fan Entertainment kinostudiyasi direktori va kinoprodyuser Baxtiyor Fattohov tavallud topgan. U siz sevgan Qodirxon jurnalist seriallarining prodyuseri hisoblanadi. Barcha ijodkorlarni Kinematografiya agentligi nomidan qutlab, ularga ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Yosh kinoijodkorlardan yangi bir loyiha Samuray filmi. Qanday chiqishi haqida hozircha hech nima deya olmayman-ku, lekin mening fikrimcha nom juda to'g'ri tanlangan, chunki meni halitdan o'ziga qiziqtira oldi. Yangi O'zbekiston inson qadrini ulug'lash shiori ostida o'tkazilgan to'liq metrajli badiiy filmlar uchun pitching bo'lib o'tdi. Taqdim etilgan ijodiy ishlar orasida Sanjar Sultonovning Samuray nomli kino loyihasi ishlab chiqarishga tavsiya etildi. Ushbu to'liq metrajli badiiy filmda mamlakatimiz yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash, harakat ishtirokchilarining hayoti va sog'lig'ini saqlashda ko'rsatayotgan jonbozliklari, ob-havoning har qanday injiqliklariga qaramasdan o'z burchini istiqdildan bajarayotgan yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarining faoliyati to'g'risida hikoya qilinadi. Ayni paytda kinokartinaning tasvirga olish ishlari Toshkent shahrida bo'lib o'tmoqda. Film premyerasi esa shu yilning bahor oyida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Soundtrackni top sahifasini ochiq deb e'lon qilaman. Gap shundaki, biz sizga biron bir film yoki serialga ishlangan soundtrackni qo'yib eshittiramiz. Siz esa bizga u qaysi filmga tegishli ekanligini topib, ijtimoiy tarmoqlarimizda yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. Marhamat!
dinlang. Umr soqmoq yo'llarida adashdim. Bilmay ketayotgan aziz yurtdoshim. U yer do'zax qayting yetmas bardoshim. Aldangan men turlar bo'ldi sirdoshim. Guldek umrim yo'llarida Yoshlarga imkon berilyapti deb faqat og'izda gapiriladi deb o'ylaydiganlar ko'p oramizda. Lekin qarang, biz shuncha loyihalarni aytgan bo'lsak, barida yoshlar. Navbat esa Umrbek Rozimovga yetib keldi. Rejissyor Matonatli Maryam film uchun fotokasting o'tkazmoqda. Yoshlik kinostudiyasi va Xorazm Cinema hamkorligida yosh rejissyor Umrbek Rozimov tomonidan 20-asrning 20-yillarida Germaniyada o'qigan o'zbek talabasi Maryam Sultonmurodovaga bag'ishlangan Matonatli Maryam to'liq metrajli drama janridagi badiiy filmi suratga olinmoqda. Biz sog'ingan ijodkorlardan katta va shovshuvli loyiha tayyorlanadi va kim Lyuk Besson ham aynan shu loyiha ichida. Kinematografiya agentligi O'zbek film kinokonserni hamda Tojik film tomonidan Yulduzlar shulasi, Jomiy va Navoiy tarixiy badiiy filmi suratga olinadi. Ushbu filmda Jomiy va Navoiyning hayoti hamda ijodi, ikki buyuk shoirning falsafiy qarashlari, xalqchilligi, do'stona munosabati haqida hikoya qilinadi. Kinokartina syujeti 2-chi Renessans davrini qamrab oladi. Suratga olish ishlari ikki shoir hayotida muhim o'rin tutgan lokatsiyalarda olib boriladi. Kinokartinada O'zbek va Tojik kinoijodkor hamkorlikda ishlaydilar. Двух лидеров наших стран это уважаемый Шавкат Мирамонович и президент Таджикистана уважаемый Эмали Рахмон. Начинается съёмка фильм. Yana bir e'tiborli jihati filmni tasvirga olish jarayonlarida fransiyalik taniqli kinorejissyor, ssenariynavis va prodyuser aktyor Lyuk Besson ham ishtirok etadi. Film ssenariy mualliflari Rustam Jabborov, Safar Haqdorov, Yusuf Roziqov, Firdavs Abduxoliqov. Postanovkachi rejissyorlar Yusuf Roziqov, Fayzullo Fayz. Eslatib o'tamiz, film yaratish bo'yicha memorandum O'zbekiston Respublikasi kinematografiya agentligi va Tojik film kinostudiyasi rahbariyati o'rtasida 2022 yilda o'tkazilgan 14-chi Toshkent xalqaro kino festivali doirasida imzolangan edi. Kinematografiya agentligining bu yilgi maqsadlaridan biri yosh bolalarni sifatli multfilmlar bilan xursand qilish va ana shu multfilmlardan biri Osmon jismlari va tabiat haqida bo'ladi. Kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan Deep Animation studiyasi tomonidan Quvnoq zarrachalar multfilmi yaratiladi. 26 qismdan iborat animatsion serialda tabiat va osmon jismlari, yer, quyosh, oy, yulduzlar, tog'lar, okeanlar va daryolar, daraxtlar haqida ko'p kino ma'lumotlar bolajonlar uchun sodda va tushunarli usullarda tasvirlanadi. Bolalarni mustaqil va erkin fikrlashga o'rgatadi. Tabiatni sevish va asrash kerakligi multfilmda asosiy g'oya sifatida ilgari suriladi. Film ssenariy muallifi va rejissyor Pavel Kim. Postanovkachi rassom Zilola Qahramonova. Film ko'rganlar biladi sahifasiga ham yetib keldik. Biz sizga biron bir filmdan parcha namoyish etamiz. Siz esa ushbu parcha aynan qaysi filmga tegishli ekanligini topib, bizning ijtimoiy tarmoqlarimizga yozib qoldirishingiz kerak. Sevgi nomiga, kurash nomiga, haqiqat nomiga. Nomiga kino oladigan bo'lsang, qanaqa rejissyorsan? Parcha qaysi filmdan? Javobingizni bizning ijtimoiy tarmoqlarimizda yozib qoldiring. Kelasi hafta aynan shu kunda yana kino yangiliklari bilan ko'rishguncha.